Alloh subhanahu va taolo kuni kelib bizni boshqatdan tiriltiradi desa, yahudlar ishonmaydi, nasroniylar yo'q deydi. Qarang, ishonmaydi, yo'q, bir marta yashaymiz deydi. Lekin qarang, otamizni belidan bir najas suyuqlik orqali onamizni qorniga bizani solib qo'ydi-da, Robbil alamin. Ertaga qaytib tiriltirib olib so'roq qilish hech gap emas-da Allohga. To'g'rimi? Ya'ni biz hayotimiz davomida onamizni avratidan 2 marta o'tdik-da. Sun'iy yo'lda obbon bo'lib, qo'pol qilib aytaman, kirdik. Rivojlandik, alhamdulillah. 9 oydan keyin farzand bo'lib chiqdik. O'sha yo'ldan o'tdik. Nimasiga kibrlanyapmiz? Qornimiz to'la najas bo'q. Qaqqa kibrlanyapmiz? Nimaga ko'rolmasdan g'ibat qilib, gapirib, qanaqadir bo'lishimiz kerak? Ertaga o'lamiz, ketamiz. Kiygan eng zo'r kiyimimiz brendi kafan. Haydagan eng zo'r mashinamiz tobut. Yashagan eng zo'r uyimiz qabr. O'sha yoqqa tushamiz, uyimiz, haqiqiy uyimizga tushamiz. Qurt, qumursqa, ilon, chayon keladi, yeydi, ular ham najas qilib chiqarib tashlaydi. Qatiga kibrlanamiz.